erkek kişiga hech qachon nola bo'lmaydi. O'zingizdan bo'lsin, o'zgadan bo'lsin, umuman erkakni o'zidan bo'lsin, umuman erkak kishiga nolimang. Noladingizmi? Sizdan uzoqlashib boshlaydi. Eshitadi. Yana ikkinchi marta suhbat kelganda qisqa qilishga harakat qiladi, sizdan qochishga harakat qiladi. Siz norozimisiz? Noroziligingizni shaxsiyatiga tegmagan holatda tushuntirsangiz, o qanaqadir vaziyatda o'zini xatosini tushunishi yoki bo'lmasa shu orqali sizga yondashishi mumkin yoki to'g'irlashishi mumkin. Hech qachon to'g'ridan to'g'ri norozichilikni shaxsiyatiga tekkan holatda aytmang. O'zingizdan ham nolimang. O'zingizdan bezdirasiz. O'zgalardan ham nolimang. Bu erkak kishi garchi eshitsa ham undagi sizga nisbatan fikr o'zgarishni boshlaydi. Akfa. Jonga tezlashib bo'pti yo'qmi endi. Uchkala joyda qoladigan akfa uchun. Buni ochib turib, buni bekitamiz. Endi buni bekitish uchun buni ochib Bir kitamız. Selamun aleyküm. Jo'rabekka qarangda yana shu vaqtda menga telefon qilib jatdim, tushilmayapti-da. Men birinchi skor, ikkinchi skor, uchinchi skorga yana tushmayapti-da. Az katta ko'chada qolib ketdim. Telefon qilib jatdim, sizga tushilmayapti. Videoni ko'rsangiz telefon qiling. Hozir katta ko'chada qolib ketdim. Skorga tushdim. Ustiga telefon qildim. Bir nima dedi, adres jo'natdim. Hozir bilmayman, telefon qilaman dedim, o'chib qoldi. Skorga tushmayapti yana bu. Eski trek bergansiz. Boshqa trek bering, to'g'risida jonga tik ketdi-ku. Bo'lmayapti. Qutqaram telefon qildim, bilmayman, tushmayapti. Hozir telefon qilaman dedi. Bir nima qiling aka, katta ko'chada qolib ketdim aka. Bilmayman nima bo'ldi. Bu lajim qilib tur, jonman deb ketdi-ku. Mana ustiga telefon qilyapti, ustiga. Alo. Ya, sir. Ya, problem this, problem. Score 1 going, 2 going. 3 not going problem help me yeah 1 working going 2 working going 3 not going not going this is problem Yeah, this is score 3 small going. 2 going okay. 1 going okay. 3 small going. Not going. Working. I don't know. Yeah, this is Address, yeah, address. My phone and your phone. Yeah, I. Yeah, address. My phone and your phone. Yeah, check your phone. Check. Come. Yeah. Boş aslınızı bir köreye de gemeyin ama. Oturup durarsın yalnız. Şuna aşırı oturup dur. Vay maşine.
Oğlum götürdünüz mü? Ha götürdüm. Peki oturmaz mı diye? Değişik. Yapmadı da. Bana bu şunu açıyor artık ben yaşlı olan özellikle. Bir tekin. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Yo'q, men turmush o'rtog'imdan ayrilganim yo'q. Baxtli bo'laman deganim, xudo xolasa bugun uyimizga kundoshim keladi. Turmush o'rtog'imni uylayapman. Kechagina qabul qila olmadim. Endi oxiri o'ylanib-o'ylanib to'g'ri qaror ekanligiga ishondim. Do'stlar, agar turmush o'rtog'ingiz erkak kishi ko'proq yashashini xohlasangiz, albatta uni yangi yoshroq qizga uylab qo'yingizlar. Keyin hayotingiz juda ham go'zal bo'ladi. Ko'proq vaqtingiz o'zingizga sarflaysiz. Turmush o'rtog'ingizga yosh kelinchak ko'proq vaqtini ajratadi, uy ishlarini qiladi. Siz o'zingizni erkinroq his qilasiz. Shuning uchun do'stlar, qizlar, ko'p diqqat bo'lmaysizlar. Ayollar umuman turmush qurmasdan qolib ketishi mumkin emas. Erkaklarimiz kam qolyapti. Agar bironta qizni ko'rgan bo'lsa, ko'niga yoqqan bo'lsa, rozichilik beringizlar. Turmush o'rtoqlaringizni o'zlaringiz uylab qo'yingizlar. Mana sizga Volkswagen polisiyaski avtomobilni ko'rsatmoqchi edim. Ichida hozir ichlarini qarasiz qanaqa chiroyli 102 YPX yo'l patrul xizmati uchun qilingan. Ichlarini qarasiz qanaqa chotki. Sirena pirinalar qo'yilgan o'zi. Mana bu yerda bosib tak, Atxam kanaliga propiska qilib qo'yinglar. Ishlayaptimi yo'qmi? 112 chotki. Mana shunaqa ratsiyalari qo'yilgan orqasida qafas yo'q, qafas qo'ysa vabshe chotki bo'lar lekin mashin. Oyqorqa sidinasi. Eshigi ham zo'r, vabshe ochilishlari. Mana shunaqa politsiyaski avtomobil bo'ladi O'zbekistonda. Mana bu azik, kvadriklarni olib tashlab mana shuni qo'ysa vabshe chotki chiqadi. Migalkalar qo'yilgan. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Meni ismim Anvar Husanov. Respublika Zangiota 1 maxsus shifoxonasini direktoriman. Sizlarga shifokor sifatida o'zimni burchim deb murojaat qilishga ahd qildim. Bugungi kunda yer yuzida koronavirusni yana rivojlanishi, pandemiyani kuchayishi kuzatilmoqda. Qolaversa bizda ham O'zbekistonda ham bugungi kunda hammamizda xabarimiz bor, kasallikni yana avj olishi kuzatilmoqda. Murojaatimni nimaga qaratmoqchiman? Bugungi kunda bizni shifoxonamizga ming afsus og'ir va o'tog'ir bemorlar juda ham ko'p murojaat qilib bizga davolanish topkelinmoqda. Ularni aksariyati uyda kimlarnidir shifokor bo'lmagan, ushbu mutaxassislik bo'yicha tajribasi yo'q, qolaversa internet tarmoqlardan qanaqadir bir dori-darmonlar, antibiotiklar, dexametazon, gormon terapiya, pulsi terapiya qilib davolanib, ming afsus 5-6 kunda juda ham og'ir o'tog'ir ahvolda bizga olib kelinmoqda va mana ortimda reanimatsiya bo'limida turibmiz. Jonlantirish bo'limida ushbu bemorlarga biz mutaxassislar davo muolajalarini qilmoqdamiz. Ming afsuski, ko'p holatlarda og'ir o'tog'ir bemorlarga hayotini saqlab qolmaslik holatlari ham ko'paymoqda. Murojaatim, hurmatli vatandoshlar, agar ushbu kasallikni, koronavirusni, COVID-19ni birinchi belgilari bu isitma ko'tarilish, tomoq og'rish, tanani hamma joyini og'riq sezish, yo'tal belgilari bo'lganda iltimos sizlardan bugungi kunda hududiy o'zingizni poliklinikangizga, mobil brigadalarga, qolaversa 103 yoki 1003 raqamiga murojaat qilib mutaxassislarni tavsiyasini olib va davo muolajalarini olishingizni iltimos qilib qolaman. Ko'rib turganingizdek, bugungi kunda
kasallik rivojlanyapti. O'zingizga ehtiyot qiling va yaqinlaringizga ehtiyot qiling. E'tiboringiz uchun rahmat.